noto'g'ri qilganingning isboti bu. U yoqda xotini kutyapti seni. U bechoraning ham ko'ngli senda. Seni ko'ngling bo'lsa Oygulda, to'g'rimi? Shuni o'ylayapsanmi, ey? Sen meni kuyovimga ko'z suzgansan, tushundingmi? Balki telefonda gaplashgandirsan. Bo'lmasa nega bu yergacha keladi? Shoshib uylanib, juda ham noto'g'ri ish qildim. Qayerdasan, Oygul? Erimga siz ichirdingizmi? Yo'q. Men ichirmadim. To'g'risini ayt. Shuncha vaqtdan beri qayerda eding? Buni endi nima ahamiyati bor? Men uchun ahamiyati bor axir. Ayt. Siz borib, o'zingizni xotiningiz bilan qiziqing. Men sizga begonaman. Ha, opajon, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, xudoga shukr. Anovi Oygul nima bo'ldi? Opasi uni yigitiga tegib olganiga jindilik qilmabdimi? Nima u, kuyovimni yigitim deb rasmiylashtirib olganmi? Shu ham gap bo'ldi-yu. Hey, har qanday yigitchi uylanguncha ham bir qizlar bilan yurib oladi. Ha, shu Oygul o'lgur bir yurgan bo'lsa yurgandir-da. Ol. Endi aytaman-da. Opasini baxtini ko'ra olmay, yana bir narsalar qilmasin deyman-da, opa. Hey. Qo'lidan nima ham kelardi? Oygulning o'zi qayerda, shu yerda yashayaptimi? Ko'zing uchib turgan bo'lsa, hali zamon keladi. Nima? Shunchalik ko'rging kelyaptimi? A, yo'q, abiz bo'lib shu yerga qaytib keldimi, deyapman-da, opa. Qaytib keldi. O'zi ketar yor-yor, o'zi kelar yor-yor. Kamiga Tursunoy opa men ishlayotgan joyiga kuryer qilib ishga joylashtirib qo'ygan. Kun bo'yi peshanamni oldida yuribdi-da. Hech zamonda qiz bola ham kuryer bo'lar ekanmi, opa? Men ham shunga hayronman-da. Nimani qoyillatarkin? Buyurtma bo'lsa nech soatda boradi? Qiziq-ku. Tursunoy opa ham g'alati. Nimasini aytasan? Endi chidayman-da. Nima ham qilardim boshqa? Aytgancha opa, bu Ziyodadan yangilik bormi? Nima? Yo, tovba. Meni qizim mushumidi senga? Bir pasta bolali degan? Tovba qildim. Hali to'yga chiqancha bo'lgani yo'q-ku. Farosating bormi seni? Uzr, uzr opa, uzr. Bu hamma kelinlardan so'rayverib, odat bo'lib qopti-da, opa. Darrov ko'yingizga olmang. Ha, o'zing ham qiziqsan-da. Bo'pti, qo'yavering. Kuyovingiz bilan qo'sha qarasin, opa. Ha, ilohim, aytganing kelsin. Xo'p. Ha. Haligi bu kuyovingizni kecha ko'chada ko'rib qolgandim. Ha? Shoshib mashina haydab ketayotgandi. Qayerda ishlaydi, opa? Kuyovimni o'zini do'konlari bor. Keyin xudo xolasa yaqinda supermarket quryapti. Ha, bu do'konlari qayerda? Nima sotadi? Chilonzorda. Shunday metrodan chiqqaningda yo'li nari yog'ida. O'zi nimaga so'rayapsan? O'zim? Shunchaki so'radim-da. Qani mevalardan olchi. Ha, xo'p. Ola qol. Ye mevalardan. Ol. Yana boshladingmi? Keldingmi, oshna? Kelishingni bilardim. Sen meni topib kelmaguncha qo'ymaysan. Xo'sh, nima bo'ldi yana? U meni sevmas ekan. Kim? Oygulmi? Ziyoda. Unda kimni sevarkan bilmadingmi? Bu nima deganing? Tushunmadim. Yo,
O'zingni gapingdan kep chiqib so'radim. Seni sevmasa boshqa birovni sevadimikin deb o'yladim. Bilmadim. Menimcha faqat o'zini sevsa kerak. Juda ham jiddiy u. Qayerdan bilding? Yuzingga aytdim shunaqa deb. Yo'q. Telefonda onasi bilan gaplashayotgan ekan. Eshitib qoldim. Ha, o'zingga aytmabdi-yu. Nima farqi bor? Muhimi shunday dedi. Demak, meni sevmaydi. Tamom. Endi nima qilasan? Yashayman. Boshqa ilojim yo'q. Xotiningni sevmasang, u ham seni sevmasa, qanaqa oila bo'ladi bu? O'zi xotinim yaxshi, men yomonman. Og'ayni, sevgiling nima bo'ladi? Axir uni ham qo'yib yuborgin kelmayapti-ku. Oygul, mendan voz kechdi. Nima? Ha, u bilan bugun xayrlashdim. Shunaqa degin. Qo'y yubor meni, ketishim kerak. Sal o'zingga kelvol. Qayerga? Seni ishing bo'lmasin. Sen ham ket, iltimos. Yo'q, men hech qayerga ketmayman seni tashab. Bu ahvolda mashina hayda olmaysan. Sen bilan birga boraman. Unda meni aytgan joyimga borasan. Qayerga bormoqchisan? Oldin xo'p degin, do'stimsan u axir. Oborasan, bu juda ham muhim. Bu ishni bugun hal qilishim kerak. Xo'p, xo'p. Ketamizmi? Ketdik, yur. Yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi qilsang-chi. Yo'lda ichib ketaman. Qo'y. Izvinit. Ay, opa. Oygul. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yoqqa kel. Ha, qizim. Kech bo'lganda qayerlarda yuribsan? Uzoqroq joyga buyurtma olib ketgandim. Birroq qo'ng'iroq qilib bizga aytib qo'ysang bo'lmaydimi? Axir xavotir oldik-ku. Oygul, keldingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Tinchlikmi, Gavharxon? Mana bu qizni ko'rmaysizmi, opa? Kech kelganini qarang. Qayer deding desam, bahona qilyapti. Bahona qilganim yo'q. Katta odam gapirganda gap qaytarmagin. Buncha betga chopar bo'lmasang. Olmazxon, iltimos, siz aralashmang. Ha, Gavharxon, endi siz ham Oygulni o'z holiga qo'ying. Axir oyisiman-ku, tergashga haqqim bor. Ha, nima bo'lganda ham, ha kech kelgandan keyin urushatdi onasi bo'lgandan keyin. Indamagan sari bu qiz juda ham bebosh bo'lib ketyapti. Xohlagan vaqti keladi, xohlamasa kelmaydi. Bu nimasi? Qiz bola degan bunaqa kechasi ko'chada yurmaydi. Ha. Ona bekorga jon kuydirmaydi. Olmos, sizga aralashmang dedim. Gavhar, siz ham endi o'zingizni bosing. Asabiylashmang. Qizim, sen xonangga bor. Xo'p, opa. Opajon, nimaga meni og'zimga urasiz? Endi bu qiz battar boshimga chiqib ketadi. Chiqmaydi, xavotir olmang. O'zim u bilan gaplashaman. Endi siz ham kirib dam oling, Gavhar. Ertaga ishxonada buyurtmalaringiz ko'p-a? Ha. Olmasxon, menimcha siz ertalabdan bozorga chiqishingiz kerak-da. Ha. Shunaqa. Mayli, bora qol.
Kelin. Samir juda kech qoldi-ya. Tinchlikmi-kin ish qilib? Ha, qo'ng'iroq qilsam ham ko'tarmayapti. Bilmadim, boya vaqtli kelgan ekanlar. Bilmay qopman, yana ketib qoptilar. Balki zarur ishlari bordir. Bilmadim-a. Gulob kelgan ekanlar. Hech narsa demay tashab ketibdilar. Gul? Sizga olib kelgan bo'lsa kerak-da. Qo'lingizga bermadimi? Nega tashab ketadi? Kimdir chaqirib qolgandir. Shunga shoshib ketgandirlar. Ish chiqib qoldimikan? Bo'lishi mumkin. Ammajon ovqat suzuvmi? Xo'p, mayli, suzib turavering. Hozir boraman. Xo'p, bo'ladi. Javohir, Samir bo'ldi. Bilasanmi nima? Bu uyni, bu xonadonni hamisha eshigi ochiq turgan. Bilasanmi kim uyi bu? Kimniki? Bu xotinim uyi. Yo. Bu Tursun opani uyi. Samir, birovni uyiga kirib turamizmi? O'tir. Oygul! Ey, o'tir. Sekin. O'tir dedim. Oygul! Hey, baqirmagin og'ayni. Sen aralashma. Oygul! Ha, Samirjon? Bemahalda nima qilib yuribsiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, meni ko'rgani keldingizmi yana? Yo'q. Qizingiz qani? Ye. Aziyo uyingizda o'tiribdi-ku, o'g'lim. Yo'q. Oyjon, menga kichkina qizingiz kerak. Oygul uydami? Uni ko'rishim kerak. Samir, massam, bo'ldi. Aralashma, javob. Nima deyapsiz? Ey, bo'ldi, qiyin. Qo'lingni oling. Ey, axir massam, o'rto. Oygulni ko'rmasam bo'lmaydi. Samirjon? Oygul! Nimalar deyapsiz, o'g'lim? Nima gap? Tinchlikmi? Ey. Voy, opa. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Nima bo'lyapti bu yerda? Opa, xavotir olmang, tinchlaning. Siz aralashmang. Assalomu alaykum, opa. Samirjon? Ha? Tinchlikmi? Nimalar bo'lyapti? Esingiz joyidami? Bu nima qiliq? Qani turib hoziroq chiqib ketinglar uyimdan. Menga oygul kerak. Nima, meni uyim sizlarga karvonsaroymi? Qani, turinglar. Tez chiqib ketinglar uyimdan. Menga oygul kerak. Oygul kerak. Samir, bo'ldi, ketamiz, to'g'ring. Aralashma, Javohir. O'tir. Menga oygul kerak. Oygulni ko'rmasam ketmayman bu yerdan. Agar shuni qilishingni bilganimda umuman olib kelmasdim. Voy opa, uzr. Ming bor uzr. Samir, voy opa. Bu yerda Oygul yo'q. Uzr. Qaynonamda muhim gapim bor degandi. Shu uchun men ahmoq buni bu yoqqa olib kelib o'tiribman. Hey bola. Bu ichib aqlini yo'qotibdi. Lekin sizning aqlingiz kallangiz joyida-yu. Qani, tezda olib keting buni. Amallang. Bo'ling. Uzr opa. Sharmanda qilyapti-yu o'zini o'zi. Oygul. Bu nima degan gap axir? Uzr, ming bor uzr, jon opa. Siz xonaga kiring, men o'zim gaplashaman bular bilan. Jon opa, iltimos, sizga asabiylashish mumkin emas. Hoziroq jo'nanglar bu yerdan. Ey, sen bu yoqqa o't, gapim bor. Oygul. Hozir. Samir, o'zingni bosgin. Ey. Opajon, kechiring. Bu yerda meni aybim yo'q. Kuyovingizni ham meni ichirganim yo'q. Topib borsam, siqilib o'zi ichib o'tirgan ekan. Oygul. Menga bu yerga qaynanamda muhim gapim bor degani uchun olib kelgandim. Meni shu gaplarga ishonadi deb o'ylayapsanmi? Ha? Yo'q, sen ataylab kuyovimga ichirib mas qilib, mana shu yerga olib kelgansan, tushundingmi? Chunki o'zingcha meni ziyoda qizimni oilasini buzmoqchisan. Qizim qaytib kelishini xohlayapsanmi, iflos? Yo, unaqa emas. Men bunaqa janjal qilishini bilganimda olib kelmas edim. Sen menga nima deb va'da berganding? Qizingizning hayotini buzmayman deganmiding, a? Esingdami? Esimda. Gapingda turmading, nomard ekansan, tushundingmi? Ataylab qilganim yo'q deyapman-ku, ishonsangiz-chi. Yolg'on gapirma. Yolg'on emas bu. Iltimos sendan. Boshqa qaytib bu yerda qorangni ko'rmay, tushundingmi? Qizimni ham tez hayotidan chiqib ket, tushundingmi? Mana bu o'rtog'ingni olib yo'qol bu yerdan ikkaloving ham. Tushundingmi, qorangni ko'rmay? Turq sovuqla.
Jo'g'ir. Dur sen-chi. Oygul qani? Yo'q, Oygul, ketdik. Ish qilib tinchlikmi ekan? Yana ichib olgan bo'lsa-ya, rulga o'tirmadim ekan. Uf, nima qilsa bo'ladi-ya bu bolani? Uylansa yaxshi bo'ladi desam, aksincha battar bo'ldi-ya. Ish qilib esanamo uyga kesindi. O'zi aslida kiyovimda ayb yo'q. Og'aynisidan ham so'radim. O'zi siqilib ichib opti. Bu yerda boshqa gap bor. Odam o'zidan o'zi bekordan bekorga siqilmaydi-ku. Balki xolasi yaqinda vafot etgan. Shungadir Gavhar. Gap rahmatli xolasida emas. Yer yutkur mana bu shum qadam nimadir qilgandir. Gavhar, to'g'ri tushuning. Oygul hech narsa qilgani yo'q. Ha, hech narsa qilmasa, nimaga bunaqa ahvol yuz beradi, opa? U chaqirmasa, Samir kelmasdi. Balki qo'ng'iroq qilib chaqirgandir. Oygul bunaqa qizmas. Bilasiz-ku, o'zingizam. Bunchalikka bormaydi. Opasini, oilasini buzadigan noinsof emas u. Hozir u bilan kirib gaplashaman. Baribir kuyovimni bugungi ishidan mana shu Oygulni qo'li bor. Men o'z fikrimda qolaman. Ustimga suv to'kilib ketdi. Bo'ldi, mana futbolkang bor, almashtirib olasan. Shunchalik ichish shartmidi, Samir? To'yib ketdim hammasidan. Hammasi jonimga tegdi. Sevmagan odamim bilan yashagim kelmayapti. Jinnimisan? O'zingni qo'lga olgan. Oygul mendan yuz o'girdi. Uyda bo'la turib yonimga chiqmadi. Meni ko'rishni istamadi, do'stim. Xotinim ham sevmaydi. Onam ham o'lib ketgan. Hech kimga keragim yo'q. Otamni esa eslolmayman. Eng ishongan odamim, xolam ham tashab ketdi. Meni endi hech kimim yo'q. Ammam bo'lsa nuqul xo'jayinchilik qiladi. Endi qaynonam ham qo'shildi bunga. Charchadim hammasidan. Hech kimni ko'rgim kelmayapti, tushunyapsanmi? Bo'ldi, bas qil. Noshkurlik qilma. Tupurdim hammasiga. Sen ham meni tinch qo'ysang bo'lardi. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi, do'stim. O'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana men borman. Menga keraksan. Hozir uyinga borib uxlashing kerak. Dam olsang hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Menga qara. Nimaga o'zi sen meni mashinamni haydab yuribsan? Seni shu holingda mashina haydattirib qo'yamanmi? Hozir seni mashinangni qo'yib menikida ketamiz. O'zingni bos, uxlagin. Futbolkani ham almashtirib ol. Qani futbolkam? Ma. Almashtir. Uyga bu turishda bormaysan. Hayda. Qizim. Qizim, tinchla. Bunda seni aybing yo'q. Yo'q. Meni deb shunday bo'ldi. Bugun Samir aka bilan ko'rishib orani ochiq qilgandim. Opam bilan tinch yashasin deb shunaqa qildim. Bunaqa bu yerga ichib kelib to'polon qilishini bilmagandim. Yo'q. Sen aybdor emassan baribir.
Samir o'ylamay qilib qo'ygan ishiga o'zi ko'nik olmayapti. Lekin o'gay onam oldida men aybdor bo'lyapman. Balki bu uydan ketsam yaxshi bo'larmidi? Shunda Samir aka bu yerga kelmasmidi? Sadriddin bobonikiga borib o'sha yerda yashab tursammikin? Shunda Samir aka ham hammasiga ko'nikardilar. Yo'q. Seni bir o'zingni hech qayerga jo'natmayman. Lekin ortiq bunaqa yashab bo'lmaydi-ku. Ke, sen meni haqiqiy do'stimsan. Haqiqiy. Bo'ldi, yot. Rahmat bolam. Oldingizda xijolat bo'lyapman. Hech qisi yo'q, opa. Mayli, xayr, men bora qolay. Mayli, yaxshi boring. Rahmat bolam. Xo'p. Qizim, oldingizda juda ham xijolatdaman. Samir ikkinchi marta shunaqa qilishi. Unga nima bo'layotganini bila olmayapman, bolam. Xolasini o'limiga chidolmayapti shekilli. Mayli, o'tib ketar. Mertaga u bilan o'zim yaxshilab gaplashib qo'yaman. Mayli qizim, yuring, uyga kira qolaylik. Xo'p. Alo, Ziyo. Siz joydami, nega menga qo'ng'iroq qilyapsiz? Doim men senga bir dona gul olib kelardim. Endi ering guldasta sovg'a qilibdi. E'zozlab yotoqxonangga qo'yib qo'yibsan. Xo'sh, nima qilibdi? Senga bir dona gul sovg'a qilganimning sababi qalbimda yagonasan degani. Ering esa gullari ko'p ekan. Bildingmi? Buni menga qizig'i yo'q. Nima bo'lganda ham u meni erim. Men esa uni xotiniman. Baribir u seni sevmaydi. Qayerdan bunaqa fol ochyapsiz? Bilamanda. Tilidan oygul tushmaydi. Qanday qilib seni sevishi mumkin? Bunisi bilan ishingiz bo'lmasin. Meni tinch qo'ying. Yana blokka tushgingiz kelyaptimi deyman? Blokisi? Unda hozir borib, eshiging taqillataman. Har kuni uying tagiga kelib o'tirib olaman. Bas qiling. Qayta menga qo'ng'iroq qilmang. Menga qara. Menga qara. Bu yerdan iltisingni quritasan, tushundingmi? Ha? Bu xonadondan nima qilib bo'lsa ham daf bo'lasan. Ha? Endi qaytib bu yerda qorayni ko'rmay, tushundingmi? Kiyovimni tinch qo'y, tushundingmi? Agar yana bir marta kiyovim seni oldingga keladigan bo'lsa, o'zim bug'ib o'ldirib qo'ya qolaman. Ha? Tushundingmi? Ovozingni chiqarma, ovozingni chiqarma. Meni kuyoviz bilan ishim yo'q. Samir aka bilan orani ochib bo'lganman. Voz kechganman unda. O'chir ovozingni. Yolg'on to'qima menga. Oyijon, rostini aytyapman, ishoning. Unda nega Samir kechasi bu yerga ichib keldi? Ha? Ichib olib rosa baqirdi? Bilmayman. Agar yana bir marta shu holat takrorlansa, o'zingdan ko'r, tushundingmi? Bu yerdan tirik chiqmaysan. Seni oxirgi marta ogohlantiryapman. Men qizimni baxti uchun hamma narsaga tayyorman. Kerak bo'lsa, seni o'ldirib qamalib ketishga ham roziman, tushundingmi? Shu gaplarim esingdan chiqmasin, tushundingmi? Hey!
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tir. Gaplashib olishimiz kerak. Nima bu? Uzr. Sal boshim og'riyapti. Kecha sal oshib ketibdi. O'zi har kuni oshib ketyapti senda. Borgan sari o'zing ham haddingdan oshib ketyapsan. Nima qildim? Ichgan bo'lsam, kelib tinchgina uxladim-ku. Amma jon choy. Rahmat kelin. Choy ichib turinglar. Nonushta xos tayyor bo'ladi. Nega hadib ichib kelyapsan? Oyog'ingda tura olmayapsan-a? Qo'shnilarning oldida uyalmaysanmi? Hech bo'lmasa kelinning oldida uyal. Yangi kelinning oldida o'zingni ham, meni ham yer bilan bitta qilib bo'lding-ku. Qudan oldida nima degan odam bo'ldik? Kelinam, ashaddiyaroq xo'rga tegdim deb o'ylayotgandir. Uzr. Xolamning o'limiga ozgina siqilib ichgandim. Keyin onamni ham esladim. Rahmatli Diyora bilan onangni bahona qilurma menga. Sen ular uchun siqilib ichmagansan. Menga yolg'on gapirishga ozgina uyalgin. Bet degan narsa bormi senda? Yolg'on gapirayotganim yo'q. Shuning uchun ham kecha og'zingdan oygul tushmayotgan ekan-da. Eshitib kelinning oldida yer bilan bitta bo'ldim. Axir unga bu yomon tegadi-ku. O'sha qiz xotiningni o'gay singlisi bo'lsa, o'zingni yig'ishtirib olsang bo'lmaydimi? Ammo siz ham kelib, o'shani o'gay opasiga uylantirgan bo'lsangiz, nima qilay? Ziyo ham doim Oygulni eslatib turibdi. Seni hech kim uylanishga majbur qilgani yo'q. O'zing rozi bo'lding-ku. Buni ham unutib qo'ydingmi? O'sha rozi bo'lgan kunimga ming la'nat. Bas. Kelin eshitmasin. Ha, Samir? Qayoqqa? Nonushta tayyorlayapti kelin. Yo'q, rahmat. Oygul? To'xta, shoshma. Qayerga ketyapsan? Opajon, men o'ylab ko'rdim. Bu uydan ketganim yaxshi. Sen hech qayerga ketmaysan. Nega qochib ketishing kerak? Nimaga sarson bo'lishing kerak? Birovni baxti uchun nega sen azob chekishing kerak? Lekin bu yerda qolsam Samira aka yana keladi. Unda nima qilaman? Agar yana kelsa, men o'zim uni haydab solaman. Qizim, bu uy seni ham uy. Sen esa meni qizimsan. Shu yerda yashaysan. Men seni hech qayerga qo'yib yubormayman. Sarson bo'lishiga yo'l qo'ymayman. Axir bu yerda qolsam. Nima bo'ladi bu yerda qolsang? Birov urushadimi? Kim urushadi? Ay qizim, kim seni bu yerdan haydayapti? Nimaga bunaqa qilyapsan, bolam? Hech narsadan qo'rqma. Hech kimdan qo'rqma. Yoningda men borman. Bu qizni o'zi qiziqda, opa. Bir joyda uzoq yasha olmaydi. O'tgan safar ham o'zi qochib ketdi. Yaxshi ham bu safar ko'rib qolib o'zingiz to'xtatdingiz. Ha, kimdir bu qizni qo'rqitgan ko'rinadi. Ha, kim qo'rqitardi? Buni o'zi fe'li shunaqa, opa. Yur qizim, yur. Hech qayerga ketmaysan. Keldingmi, to'polonchi? Kalla pishdimi? Yaxshimisan? Kalla joyiga keldimi? Aqling o'zingga kelib qoldimi? Tushunmadim. Nimaga buni qilyapsan? Ichganimgami? Shunchaki ichsang mayli. Rosa tomosha ko'rsatding-ku. O'zi seni gapingga kirib aytgan joyingga oborgan men ahmoq.
Tushunmadim. Nima qildim? Nima eslamaysanmi? Yo'q. Qaynanamnikiga olib bor, muhim gapim bor deding. A do'stim sanku axir deb turib olding. Men ham gapingga ishonib oborib o'tiribman. Sen bo'lsa qaynonangni yuziga qarab Oygulni chaqir deb rosa baqirding. Yo'q, ha? Yaxshi ham Oygul uydan chiqmadi. Oxiri Tursunoy opa bilan qaynonang bizni haydab chiqarib yuborishdi. O'zi ham qaynonang bechorani juda ham qattiq xafa qilding. Oygul! Aziyo uyingizda o'tiribdi-ku o'g'lim. Samirjon, nima deyapsiz o'g'lim? Nimalar bo'lyapti? Nima men sizlarga karvonsaroyman? Men ushlarni tushimda bo'ldi deb o'ylabman. Hali o'ngimda shunaqa qildimmi? A tush deb shunchun bilganingni qipsan-da. Adashmasam, qaynonam seni chetga olib urishdi. Senga baqirdilar. Nima buna qildilar? Ha, seni men bilan birga ichgan deb o'ylab qoldilar. Nimaga kiyovimni ichirib mas qilib bu yoqqa olib kelding deb urishdilar. Uyga borish kerak edi dedilar. Ikkinchi kiyovimni ichirmagin deb rosa urishdilar. Kechir og'ayna. Seni ham rosa gapga qo'yibman u. Hech qisi yo'q. Mayli. Bo'p turadi. Boshim gursillab og'riyapti to'g'risi. Qaynonamdan xafa bo'lmagin iltimos. Ha yo'q. Mayli, bo'p turadi. Do'stim sanu hech chiqsa yo'q. Lekin meni xafa bo'lmasin desang boshqa ichmagin. O'zi kecha ham aytdim, gapimga kirmading. Xo'p, og'ayni, so'z beraman. Rosa sharmanda bo'pmiz o'zi ham. Boshqa ichmaganim bo'lsin. Xo'p do'stim. Endi ishga kirishaylik. Hozir senga bitta fayl ko'rsataman. O'shani ko'rib chiqib, xatolarini aytib berasan. Xo'p. Jo'natchi. Lekin Yaxshimisiz, Oygul? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, olim aka. Sizga bir gap aytmoqchi edim. Men shaharni yaxshi bilaman. Agar buyurtma chiqsa, darrov menga ayting. Oborib kelaman. Rahmat. Shul. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Hammasi joyida. Nima deyotgandingiz? Sizga yordam tegsa deyotdim. Lekin hozircha buyurtmalarim ko'p emas. Agar sizga biror yordam kerak bo'lsa, men tayyorman. Rahmat sizga. Yaxshi ham bor ekansiz. Ko'nglim ko'tardi. Bu nima deganingiz? Opajon, sizga bitta iltimosim bor edi. Qanday iltimos? Meni kuryer qilib ishga olsangiz. Shaharni juda yaxshi bilaman. Biz kuryer olib olganmizda. Bilaman. Men o'sha yangi olgan kuryeringiz Oygulga yordam bermoqchiman. Shunaqa deng. Siz Oygulni taniysizmi? Aytgandim-ku. Oygul bilan birga ishlaganmiz deb. Institut oshxonasida. Mayli. Unda faqat sizni sinov muddati bilan ishga olaman. Mayli. Rahmat. Ishonchingizni oqlashga harakat qilaman. Mayli. Rahmat. Oygul, charchamadingizmi? Yaxshimisiz? Oygul, endi men ham siz bilan birga ishlayman. Qanday qilib? Tursunoy opa meni kuryer qilib ishga oldilar. O'zim iltimos qildim. Shunaqa deng. Nima? Men uchun xursand emasmisiz? Kayfiyatingiz tushib ketdi. Yo'q, unaqa emas. O'zi kayfiyatim yo'q. Ha. Mayli, meni hozir ishim bor edi. Hech qayerga ketib qolmang. Tushlikni birga qilamiz. Ishga joylashganimni nishonlaymiz. Xo'p. Assalomu alaykum, mumkinmi? Ke. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bular yana biri yili to'g'ri kelsa, boshqasini tug'ilgan kuni to'g'ri kelmayapti.
کنی تو اورکی گنجی یه لیماس مس نم استم نکولی بسام که جانم من کاملا سکه می آخر بار ناب کردم آخر بو معلومات لب تو ریسپولیکا باید یکی گریم آخر خارجی چپید میگم بسه گریک آخر بولار هم مس اسرار عزیز فلر بویرده باشکه یوک اشانیم منگه باشکلرن اتاسن اسم تو اورکی می یابد شونه قدگین؟ بلکه اغلیس اسمون اوزگرترگیندر اسم فامیلی اسمون اوزگرترگین باسه برار جایده قید اتلگین بولارده تو را ایتاسیز اوکی پولیدن تشویقمه ایتکن پولینی بیرمه فقط منگی اغلم اسرارم تو برگین التماس خوب خوب قولمدن که گنچه حرکت کنمه بوبده مایله میای یه نباش که تا اون رو بکورم. رحمت. صابون. صابون. خب. بیان آقایت لردن بر دوست مهتا گنده. جدیم یه اشته دیش. اشان چوزو بیرور ماست. شرط شرط خلق تشش کری. اشان دن که. سین. سامیرا که. نیکی بو بلند برگی یورپ سان. سین نمیشیم بار. میانم؟ سامیر. سیزگه هیچ نرسه قمده ما؟ ایو همه سجایده عرضمه یه نرسه هیگی چلیده باب دراده اوقات لنمز ما؟ یورین که دیک ایک کوی وار کلم ما بول دوزینی باز اوزینی یاش باله ده توتبسن سمیر دینچ لنگین سال بیکار ارالشتی تبدل اصلا چکارم آشی گیتنه بس قل اخر اویلنگنسن خاطن این بارکو اوزم دیم باشم خاطب کالده دوستم آیگو نوشی فلاستن رش قلیب من حاضر قیت بارب اوشانو اولدرگیم کلیب ده بولده اوزینی باز آیگو منگی قصد قلیب این دوشا بلن گپلش یبده ما خوش گپلش سنم قبده سنی اویلیب تاک اوتش کریم اخر او سنگی اینده بگانه کن سن مینده سیمگن سنده سیفگن انسان اینه باشقا بلن کورشنه قنده چونردین نمه؟ شو گپلر اینه منگی گپ ریبسن مه؟ ای من سیفگن خز براوگه ترمشکه چکه بگن بونر سنه هیچ خچ آنسیم نن چکرمیم من ارنم ده بولگن اینه برکنم چه دامستی که چه راشنه؟ سینه خفه خماخشم هستم نمکلی نمکلیش نیم بلال میخوادم اوزه منگی خره اوزین قلگال باشقی لاجین یوخ بناقی یاش بالگی اخشب اوزاب رو این توکننن فایده یوخ خاضر سین خمه جایده اوزین برتین قی بیوربسن سین بربر میانه چون میبسن سینه چونه بومیده چونکه حقیقی اخمانیشین قلیبسن اخمانی قلیشتن توخته میبسن تشلیگم رسوا بوده کتیم؟ ایور کتیک آلما که آل دیز ده خجالت دامن می سمیر که بلان آران آچ قیندم شون گچی دال میب چکلده ازر مایلی هیچ کسی یک یکی چلیگ مشتشولردن کلتی ایور برگرم کتیم من بون چلیگی بارد ده بویلما گندم خجالت با می آیگل وقت اوتسی سمیرم کنی که ده همه سی جایگی چوب گیته ده حاضر یر اسی ینگی ده خواه کنی کش قیم بوله بده باشق از که اولنگن اوزه اینده چی دیده ده بولد آیگل همه سی اخشه نمه دوری ایمز ما قارناش بیت دیو
Ofitsiant, bizga qarab o'ring. Yaxshimisiz, aka? Keldingmi? Tinchlikmi? Yana nima bo'ldi? Ana u Samir hamkor, Jo'xir menga yoqmayapti. Uni senga yoqish shart emas. Sen o'z ishingni bilib qilgin, tamom. Shu ishimga xalaqit beryapti qilishga, aka. Doim ishlarimni tekshirgani tekshirgan. Hamkorman deb hamma ishimni nazorat qilyapti. Ha. Bunisi yomon bo'pti. Uni nimadir qilib chalg'itish kerak. Jo'xir Samir oldan ketmaguncha men hech narsa qila olmayman, aka. Unga bas kelishing qiyinga o'xshaydi. Ahmoq emas u. Unda sen tayyorgarlik ko'rib, shay bo'lib tur. Vaziyat bo'lishi bilan o'zim senga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Bilasizmi? O'zim ham 2-3 odam bilan gaplashdim. Lekin ular ham Samirga qo'ng'iroq qilishibdi. Ey tentak! Axir senga qo'ng'iroq qilmaydiganlardan boshladigandim-ku. Uzr aka, men bilmagandim. Men Samir Anova Oygul bilan ovoraligi uchun ahamiyat bermaydi deb o'ylagandim. Xom o'ylabsan. Tanishlarini hammasi unga qo'ng'iroq qilib qo'yishlari mumkin. O'zing o'ylab ko'r. Menga qara. Oy bola. Buncha qo'rqoq bo'lmasang, nima pul topish osonmi? Shuncha pul olgansan mendan. Ishni eplolmasang, ularni qaytarishni ham o'ylagin. Agar eplolmasang, hoziroq ayt. O'rningga boshqasini topaman. Yo'q. Harakat qilaman, aka. Bo'pti. Bo'shashma. Xo'p. Samir aka. Samir aka. Oygul. Men hamma narsani tashlab siz yoningizga keldim. Menga qara. Sen qanaqa yersan o'zi? Xotinini bir o'zini qo'yib yuboradigan? Ha, unda o'g'irlab keting. Aha. Agar Oygulni olib qochib keta olsangiz, ha, men o'zim sizga yordam berishim mumkin. Xotinim menga tegishidan oldin bir oilali yigit bilan yurganmish. Yo'q. Menga qara. Erim oldiga chiqib ketyapsanmi? Yo'q, opa. Men haligi yolg'on gapirma. Ko'chada erim kutib turibdi-yu seni mashinasida. Bu bilan o'sha gaplar rost demoqchimisan? Agar siz shunaqa desangiz, ha, men shunaqaman. Shu bilan ko'lingiz joyiga tushdimi? Tamom. Rostdan ham meni olib ketgani kelibdilarmi? Ha, seni-da meni olib ketgani kelarmidi?